menga jannat tatimayapti deydi. Shunda Alloh taolo buyruq qilar ekanki, o'sha do'zaxdagi bandani olib chiqing deb shu jannatiy bo'lgan bandani so'zi tufayli Alloh taolo uni do'stini yoniga jannatga kiritadi deydilar. Shunda do'zax ahli aytar ekan, bu qanday inson edi? Bu do'zaxdan chiqib jannatga ketyapti. Uni kimdir shafoat qildimi? Yo otasi shahid bo'lgan, yo akasi shahidmi deb uni shafoat qildimi? Yo'q deylar ekan. Uni bir do'sti buni shafoat qildi deb do'zax ahliga aytilganda, do'zax ahli koshki edi biz ham dunyo hayotimizga qaytsak, u solih amalni qilib yaxshi do'stni orttirsak deb do'zax ahli shuni havas qilib qoladi dedilar Hasan Basriy rahmatullohi alayhi. Demak, solih